Qorlar yog'sa yog'sin, orlar yog'masin. Yigitning ko'zidan zorlar yog'masin. Do'stga zor, dushmanga abgor boqmasin. Inson boshi hech bolishga botmasin. Qadding bukiladi g'amxonalarda, ko'zing to'kiladi ostonalarda. Yo Rab, muruvvat bor begonalarda. Inson boshi hech bolishga botmasin. Kim aytar quyoshda otash so'nibdi? Oyning shu'lasidan kimlar kuyibdi? Odam zot yashashga qachon to'yibdi? Inson boshi hech bolishga botmasin. Darding oldidan qastir davlat arkoning. Bir mehrga muhtoj diyda mujgoning. Yaratganga nola topgan imkoning. Inson boshi hech bolishga botmasin. Kim aytar quyoshda otash so'nibdi? Oyning shu'lasidan kimlar kuyibdi? Odamzod yashashga qachon to'yibdi? Inson boshi hech bolishga botmasin. Bemor bolishimga to'kildi ash'or. Ilohim hech kimsa bo'lmasin bemor. Men sizni, siz meni ko'ring baxtiyor. Inson boshi hech bolishga botmasin. Allohimning bandalari bemor bo'lib yotmasin deymiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli birodarlar, kanalimni obunachilari. Mana bugun oppoq qor bizni Buxoramizda ham yog'yapti, Kogonimizda yog'yapti. Mana shu oppoq qorlar barchamizni ko'nglimizga ham oqliklarni olib kelgan bo'lsin. Kasalliklar barchasi mana shu qor ostlarida qolib ketgan bo'lsin. Barchaga yaxshi tilaklar, niyatlar hamroh bo'lsin. Faqatgina sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik hammalaringizga yor bo'lsin deymiz. Barchalaringizga rahmat.